kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 34 test suv moddasi 270 kelvinda qanday xossalarga ega demak 270 kelvinni selsiyga o'tkazib olaman 270 dan ayirsam 273ni yetmish uchni minus uch selsiy chiqadi bilamizki minus uch selsiy bu dan past va noldan past temperaturada nol selsiydan past temperaturada suv muz holatda bo'ladi demak muz holatdagi agregat holati ya'ni qattiq agregat holatda bo'ladi qattiq moddalarni demak hajmi o'zgarmas bo'ladi va shakli ham o'zgarmas bo'ladi hajmi o'zgaruvchan bo'lgan moddalar bu gaz moddalar hisoblanadi shakli o'zgaruvchan bo'lgan moddalar bu suyuqlik hisoblanadi suyuqliklarni shakli o'zgaradi lekin hajmi o'zgarmaydi gaz moddalarni shakli yo'q faqat hajmi bor hajmi o'zgaruvchan bo'ladi demak qattiq moddalarni shakli ham o'zgarmaydi hajmi ham o'zgarmaydi demak biza javob olishimiz kerak hajmi o'zgarmas bu bir va shakli o'zgarmas to'rt bir to'rt degan javob olishimiz kerak bu s javob bo'ladi